qadrimni bilmagan qadrdonlarim, mehri soxta bo'lgan mehribonlarim, siz bilan o'tgandi qancha onlarim, hamisha o'zingiz ehtiyot qiling. G'aybatim sizlarga gulchambar bo'lsin. Bekorchi bekalar tuhmat ham olsin. Gapirib charchamang, ko'nglingiz to'lsin. Hamisha o'zingiz ehtiyot qiling. Soxta kulguingiz biram yarashgan. Nigohingiz har kun qahr talashgan. Sizni yo'lingizda ko'plar adashgan. Hamisha o'zingiz ehtiyot qiling. Orqamdan urasiz o'tkir pichoqlar. Hasadga to'ladir sizni quchoqlar. Qazib charchamaysiz til bilan choqlar. Hamisha o'zingiz ehtiyot qiling. Ortimdan so'zlaysiz, demak ortdasiz. Hushyorroq yuraman, doim yoddasiz. Biz kichkina odam, sizlar kattasiz. Hamisha o'zingiz ehtiyot qiling. O'zimni kuykanak, girgittonlarim. Niqobi yarashgan zahribonlarim. So'nggi daqiqada xoli xorlarim. Hamisha o'zingiz ehtiyot qiling.